Assalomu alaykum, Ko'xtang bolalari. Sog' salomatmisiz? Hamisha ardoqdamisiz? Mana bugun Ko'xtang bolalaridan eng kichkintoyimiz beshikda yotib janjal qilyapti. Beshikka yotishni xohlamaydi. Akasi qani, bitta alla aytib ko'rsinchi. Alla o'lam, allayo, uxlab qolgan allayo, alla bolam, allayo. Alla ukam de. Alla ukam, allayo, alla ukam, alla ukam, ukam, alla. Janjal qiladi ukasi. Ukam, ukam. Beshikli bola bek bola deganlar, azizlarim. Ukam, ukam, Shodibek. Shodibek ukam allayo, allayo deyapti. Allayo. Diyorbek, ha. Allayo. Diyorbek kanikulda, mana ukasini qaraydi. Ayasi ishlarni qilib kelguncha Shodibek bilan birga Diyorbek o'tiradi. Davlatbek ham aldaydimi? Qaraydimi? Ha, qaramaydimi? Nimaga qaramaydi? Qaramaydi. Ha, o'zing qaraysan, ha? O'zing qaraysan, ha. Sekin terbat. Beshikli bola bek bola deganlar, azizlarim, bolalarni beshikda katta qilishga harakat qilingizlar. Bu pamperslar bolalarni nam torttiradi. Chunki har yarim soatda almashtira olmaysiz. Pampersga ishonib o'tirsangiz, buyraklari chog' nima desam bo'laman, chanoq suyaklari shamollab ketishi mumkin, nam tortib, pishib ketadi. Har kun cho'miltirsangiz ham pampers uncha foydali emas. Iloji boricha beshikka belasangiz, tozagina yotadi. Hech bo'lmasa kechasi yotsa 1-2 soat, kunduzi yotsa 1-2 soat foydadan xoli emas, azizlarim. Beshik qadimdan hammamiz beshikda katta bo'lganmiz. Beshikda ham yozda salqin yotadi, qishda iliq yotadi. Eng tagidagi ko'rpachalarni sizlarga ko'rsatgandim, jundan yasaganmiz, nam o'tmaydi taglaridan. Voy, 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 janjalchi Shodibegimiz janjalchimi? Alla qiladi endi. Alla bolam, allayo, tilla bolam, allayo, ayting shunday. Meni ana chalib. Aha, sizchi? Ha, musiqa chalib berasizmi? Ha, musiqa ham bor, instrumentlar ham bor. O'rtoqlar, jon bolam, dildaqinam, allayo, alla, shirin qo'zichog'im, allayo, alla. Onalar, alla aytishni o'rganinglar, azizlarim. Allada gap, xosiyat ko'p. Allani tinglagan bola o'zingizga mehribon bo'ladi, aqlli, dono bo'lib o'sadi. Hamma bolalar alla eshitib katta bo'lishini xohlaymiz biz, keksalar. Xayr, azizlarim, xayr, xayr. Bolalaringizni ehtiyot qiling. Xayr, бабушка. До свидания. До свидания, до свидания. Xayr bo'lajonlar. Layk bosib qo'ying, obuna bo'lib qo'ying.